Bizda bir gap bor, qiyomatlik do'st deb. Mana shu qiyomatlik do'st degani bu dunyoda ham, hatto qiyomatda ham bir-biriga yordam beradigan. Hattoki birlari jannatda bo'lib, bir do'sti do'zaxda bo'lib qolsa, Allohning himoyasini so'rar ekan. Hatto qiyomatda boshqalar bir-biridan qochib qolganda, haqiqiy do'st uni uchun o'zini fido qiladi. Sahobalarning do'stligi o'zi asli mana shunday bo'lgan azizlar. Bizga sahobalarning hayotini o'rgansak ajib ko'rinadi. Nahot shunaqa bo'lishi mumkin? Masalan, o'zidagi bor narsasini olib chiqib berib, o'zi muhtoj bo'lib o'tirishi ham mumkinmi? Mumkin. Sahobalar shunday bo'lgan. Hasan Basri rahmatullohi alayhi shuncha aytadilar-da, qarang, o'sha mahalda gapiryaptilar. U zot tobiinlardan bo'lganlar, aytayaptilar-ki, agar deyaptilar, sizlar hozir sahobalarni ko'rganinglarda sahobalarning hayot tarziga qarab, bular aqli bormi yo aqlsizmi deb o'ylardinglar. Ularning qilayotgan ishi sizga aqlsizdek ko'rinar edi. Lekin agar ular sizlarni ko'rganlarida edi, sizlarga qarab, shular ham musulmonmikin degan bo'lardi degan ekanlar. Endi necha asr burun aytilayotgan gap hozir bizga qarab nima deydi? Alloh bizni isloh qilsin azizlar. Bizni hayot tarzimizga qarasak, bir xilga odamlar aytadiki, meni do'stim yo'q. Bu yaxshilik alomati emas. Yaxshi inson do'stlashadi, do'st bo'ladi. Do'stsiz, ulfatsiz o'tib ketish yaxshi emas inson. Do'st topish kerak, tanlab topish kerak, yaxshi do'st bo'lish kerak. Ana o'sha do'stlaringiz sizni yaxshilikka boshlaydi. Qiyomatda faqatgina sizga yordam beradigan azizlar bu taqvodor do'st.